Bugun seni uzatamiz, uzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. O'zga uyga kuzatamiz, kuzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. www.tarona.net. Chimildiqdan mo'ralama, irim bo'lar yor yor. Kelinliging shuning bilan shirin bo'lar yor yor. Bugun seni uzatamiz, uzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. O'zga uyga kuzatamiz, kuzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. Har kimning ham o'zi suygan yor bo'lsin dunyoda. Yo'llariga qarab turgan zor bo'lsin dunyoda. Bugun seni uzatamiz, uzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. O'zga uyga kuzatamiz, kuzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. Ko'zda quvonch, dilda ishonch, yaxshi niyat ila qo'lingni och. Abadiy muhabbat hadya etsin dildoshim. Yuzda kular, nurli kunlar, hamrohingiz bo'lsin baxtli tunlar. Hech qachon go'zallik tark etmasin sirdoshim. Kuyov va kelinchak, baxt bo'lsin belanchak. Baxtingizga hech ham ko'z tegmasin kuyov kelinchak. Baxtingizdan tarasin ishq nafasi, ko'rganlarni kelsin sizga havasi. Mangu birga bo'ling, baxtli yuring, nurga to'lsin muhabbat. Dunyo gullar, nurli yo'llar, shirin baxtga yetkazsin manzillar. Ko'zingizdagi shodliklar sizni tark etmasin. Ko'ngillar baxt, shodu xursand, hadya etsin Tangrim shirin farzand. Yuzingizdagi go'zal yog'du hech ketmasin. Kuyov va kelinchak, baxt bo'lsin belanchak. Baxtingizga hech ham ko'z tegmasin kuyov kelinchak. Baxtingizdan tarasin ishq nafasi, ko'rganlarni kelsin sizga havasi. Mangu birga bo'ling, baxtli yuring, nurga to'lsin muhabbat. Baxtingizdan tarasin ishq nafasi, ko'rganlarni kelsin sizga havasi. Mangu birga bo'ling, baxtli yuring, nurga to'lsin muhabbat. Kuyov va kelinchak, baxt bo'lsin belanchak. Baxtingizga hech ham ko'z tegmasin kuyov kelinchak. Kuyov va kelinchak. Bahtli bo'lsin dey. Ulı kızı ko'p bo'lsin. Akaminim chechamga vafoli kelin kelsin. Nasib sultan. Shuhratam kelinimni qo'sha qarisin. Bahtli bo'lsin. Qattiq sesmay, qo'rqib. Baxtli bo'lsin, nasib bo'lsa baxt quvonib yuraylik. Hamisha eshitib quvonchli kunlarda o'tirib yuraylik. Nasib bo'lsa kelingiz. Baxtli bo'lingizlar-da. Nimani ko'paymiz? Qar sinil bilan kuyovim qo'sha qarsinda, hamisha eshitib to'ylarda to'yda qatnashib kerak. Mana shu o'rtashdan to'y yaqin kelindan qo'sha qarsin. Ulı qizi ko'p bo'lib, nasib bo'lsa Nevarlarning to'ylarida shu qatnashish. Lan baxta quvonchilikda. Ay. Chappak yo'qmi bizda? Yo'q, to'rtta ertaga ish chiqaringizlar, hammani kalla oxirida bitta ish chiqaringizlar birdan. Aka javob Endi borasini. Kim qo'yingizlarda? Sezar. Nima, bu yoqda ham yigitlar bor, bu yoq ham gaplayapti. Sopi jiyan, sen ham bir gaplab yuboring. Jon sog'lik bo'lsin. Masha opam kuyovim bilan baxtli bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Hamisha shu to'ylarda qatnashib turaylik. To'yni ham yaxshigina o'tkazaylik. Kelganlaringiz uchun rahmat. Bo'lsa meniki. Chechasini bola bo'l, ko'p yashay. Tushadi. Baxtli bo'l. Checham kaza pat-pat chiqdi. Kim baxtli? Sibel gel, Sibel aka. Seni de şey yapmayacağız ha. Yok. Bak. Cem bana Teşekkürler. To'ylarga kiyinchilar kiyitlarimizda nasib bo'lsa. Aynen. To'ylarda kiyinib olsun kiyitlaring. Öbürünün bir de tuflisi var aynen. Tuflisini o zaman Gavhar giydirsin. Aynen. An çiçek gitti. Şu minikinde yorumlar. Prenses gelin bakın. Bunu kaçtınız iyi böyle. Kızıma kiydirgende kiydirgen. Aynen. Bas bas koyup. Ağzına kiydirgen. Ağzına kiydirgen. Köyden aldım biz basıp koyarız. Aynen. Bir şey yok. Aynen. Kirli. Çok travmız ki. Aynen. Tamam. Men qochaymi? Qan chimildiq. Dashta tur, dashta tur, dashta turayın onda. İki çiçek. Ha, iki çiçek. İki çiçek. Siz çapan kiydirasiz, amma çapan. Qaysi mashina? Azat, mashina olib shuni. Ha? Mashina ketak chekimga. Evet, çaprazlıkla başlar. Kim ki erken bu sefer? Evet, dua kim bira? Dua bersin aka birodar. Dua berjamiz birodarlarimiz. Akaxon kim? Birinchi. Tamam. Singlim borgan yerdan baxtli bo'lsin-da, men kuyov bilan qo'sha qar nasib bo'lsa, bola chaqalari ko'p-ko'p baxtli insonlarning oldi bo'lib yursin-da men. Nasib bo'lsa. Aytgansiz. Allohu akbar. Nima borgan yerdan baxtli. Bardam bo'ling aka. Qo'sha qari kuyov. Bo'lay qoldi. Bardam bo'ling. Hey, jalamanlar bor. Hey, bo'ldi. Necha pak chalaymiz, necha pak. Nima chilagan yo'q? Nurjan qo'shqatamaymiz uni. Sen seriyozroq qo'shchi. Buyurun. Ha, nima deymiz mana? Borgan yerimda baxtli. Boshda bola chaqalarni ko'p. Nima? Yaxshi niyatlarni, niyatlarni yetib. To'y qilgan. Telefondami? Telefonda bir minut qarashingiz. Babam chaqiring'izoq bir duo bersin. Telefonga chaqiring'izoq babamni. Babam chaqiring'izoq. Yo'q deymi? Yo'q. Baxtli bo'linglar, ey. Mashinalar paylaşak. Tushunmadim. Mayli, biz ketyapmiz, kelinni mindirdik mana. Oshnasi gaplar o'zi. Aql. Ding. Oshna. Yo'q, yo'q. Bir tuz buz aytganimiz ishni qolmayapti. Durmuş to'ya yaqinda kelin bilan baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa durmushlarda ustunlik katta-katta. Nasib bo'lsa mana shu bugun to'yda o'tirgan bo'lsak, nasib bo'lsa nevara to'yda o'tiraylik. Ovjarmak, ovjarmak, ovjarmak. Hamma bir-bir aytsin. Hamma dil izhorini aytsin. Ovjarmak. Hamma bir boshdan aytaversin. Hamma bir boshdan aytaversin. Tamam, aqlbek sizda. Men aytaymi? Yo'q, men mehmonlar bor, aytinglar. Rashidbek aytaymi? Sog'lik, salomatlik bo'lsin. Shuhrat to'yi. Nevara to'ylari nasib qilsin. Nasib qilsa to'ylarni yaxshi o'tkazib, nevara to'ylarda mutlaqo nasib. Yana olmag'izlar, yana dil izhorlar, yana dil izhorlar. Objarma. Yaxshi mashqallan birovingizlarda. Nima deymiz? Endigi yillar 5 ta o'tirib yurmak nasib qilsin-da. Nerede ekan ha, g'usul Shuhrat. Hammangizning aytgan gaplaringizdan qo'shilaman. Endigi aytgan gaplarga qo'shilaman-da, shuning uchun oldik hamma. Ey sog'lik. O'tirmamizda yana dilisqarlar, yana dilisqarlar. Yana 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 yana. Olaylik, shuning uchun olaylik. O'rtadan kirib aytinglar bir sat. Bu bo'lmaydi. Jigar tomondan. Tamom, she'r ayting, keyin qani? Keyin qani ko'rayotgan? Keyin qani? Ayting. Ayting, ayting. Ha, jon sog'lik bo'lsin, vaqt to'shib bo'lsin, nima deymiz? O'zi bir san jigarim bor. Qo'shqonimni qo'sha qarisin-da, nasib qilsa. Vafoli bir yigit bo'lib. Endigi yil nasib qilsa, nevara to'ylarda o'tirib yurmak hamma nasib qilsa. Olay. Shuhrat bir kun ko'rmagan nasib qilsin. Ertaga, ertaga. Uylangandan so'ng yo'qolib ketadi. Bir kun ko'rmagan boshqalar aytib bilan kelinlardan ham birov aytdi. Do'stlardan boshqa do'stlar. Ag'ayinlar, ag'ayinlar. Uylanganlar kelinlar, uylanmaganlar do'stlari. Kelinlar, kelinlar. Mal, mal, mal. Mutka bor. Qo'y, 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 qo'y. Молодец. Молодец. Jizzam degan gap aytildi. Qanday obro'li gap. Jizzam degan gap aytildi. Hech kim aytmagan jizzam. Jizzam bo'ldi o'zi. Jizza deganda jirlar yerib ketgan. Bizga kuyov bo'ladi. Kuyov bo'lsin. Unda nima deymiz? Kuyov bo'lsin. Kuyov bo'lsin. Nima niyatlar bo'lsa niyatiga yetsin. Nasib qilsa. Nasib qilsa. Aytganlaringiz kelsin, ha, yashansa, borlaringizga shukur. Qo'shni mana bir birga gaplashgan, qaysinglar? Jamoa oshna. Shuhrat oshna. Oshna havasam. Botirning orqasidan aqlli she'rlar bor. Mana bugun musofirlarda oshnamiz uylantiryapmiz. Ularning boshqalari sevgisi uzoqlarga ketsin. Baxtli quvonib. Xalqimizga, vatanimizga kerakli yoshlar bo'lsin. Juma kuni. Muborak kuni ko'ryapmiz. Bilmasang gunoh bo'ladi. Menda to'rtni kesmaysiz-ku, to'rtni kesmaysiz. Yana gaplayotgan bormi? Shuhrat, Shuhrat. Yo'q, men gaplaman, men ko'p gaplaman. So'nggini gap deyman. Sizlardan bahslarmasdan. Bugun Shuhrat oshnamizning baxt to'yi ham. Bugun zvuk kerak, eshitilmayapti. Og'ayin qarindoshlari, oshna do'stlari, dasturxonlar bilan o'tirgan oshnalari Shuhrat oshnamizning bugungi baxt kuniga shodlig'iga shodlik qo'shsin. Shuhrat oshnamizning ham eng yomon kunlari shunday bo'lsin, nasib qilsa bundan so'ngrog'i biz bilan bila bo'layotgan kunlari ham bundan deyishib bo'lsin. Bugun kelinmay qolgan, chiqolmagan arkadaşlarım bundan sonra kesin biz bilan bila bo'lsin. Alloh sog'lik bo'lsin. Oshnamizning baxtini ko'rib ko'rolmay yurganlarning ko'zi chiqsin. Oshnamizning baxti uchun ko'taraylik. Aybek bek qara-da. Baxtli bo'lingizlar, baxtlaringiz bizdan quvonib yurak nasib qilsa. Shuhrat, Gulni birga siltab ko'rsating, endi esa kimni to'y ekanini bilib olamiz. Yo'q, u жаңа olti Gaplashganmi? O'sha hozir siltayman gulga qaramay qol, tashlangan pulga qaranglar. Hozir bor bo'lsa yashash, yo'q bo'lsa yashaymiz. O'zir endi. Tarona.net taqdim etadi. Odamlar, odamlar, eshitmadim demanglar. Ikki sevishgan qalbni to'yi bugun yor yor. Xush kelibsiz azizlar, dasturxonda ne'matlar, yeb ichib o'ynab kuling, birga bo'ling yor yor. Yuzlarida pardasi, yig'lab turar onasi, duo qilar dadasi, kelin kelar yor yor. Hamrohidir ibosi, tark etmasin hayosi, duo bering bobosi, kelin kelar yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, ikki sevishgan qalbning to'yi bugun yor yor. Yor yor ey, yor ey, to'yingizda yor yor ne o'zim aytay yor yor. Yo'q, ishiga o'ynab qolaveramiz. Orqa tarafga ham tashlaylar, orqa tarafga. Ha, yasha, yasha. Bir-bir. Hamma kirib Alloh, bo'ldi, endi. Ha. Chimildiqqa vafodor kelin bo'lsin yor yor. Xonadonga kelin emas, qizi bo'lsin yor yor. Yiroq bo'lsin armonlar, niyat qilinglar ham. To'yingizda yor yor yulduz aytsin yor yor. Yuzlarida pardasi, yig'lab turar onasi, duo qilar dadasi, kelin kelar yor yor. Hamrohidir ibosi, tark etmasin hayosi, duo bering bobosi, kelin kelar yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, to'yingizda yor yor ne o'zim aytay yor yor. Yor yor ey, yor yor ey, to'yingizda yor yor ne o'zim aytay yor yor. Yor yor, yor yor. Tarona.net biz bilan birinchi bo'l. Pastga tushib ketdi. Valizangiz kerakmi? Hozir kelyapti. Chiqaring, balki chiqaring hammasini. Olingizlar. Halishda uzatdim. Hammaga bir-bir bo'lak olib beringiz. Orqadalarga ham beringiz. Beringiz, beringiz. Hammasi olib bermang. Orqadalarga Mana shu. Ma go'sht beradi hammasi. Hammasiga jama qiling. Ma go'sht. Ma. O'zingga bering hamma go'shtni. Berib bering. Man. Bir parcha, bir parcha orqaga tashlay bering. Omar, Omar, Omar. Kelar? Siz amma ikkovga, ikkovga bering. Ay, Islom, Islom solib Yaxshi hamma. Men turkam kerak. Shuhrat. Ma kel. Ma. Ay, молодец. O'tingiz. Sen nima o'tirsan? Sen o'tirmasang, men o'tiraman. Nonlar, nonlar, nonlar. Berdik, berdik. Bo'ldi, dedim. Tamam, tamam, tamam. Sog'lig'ingiz. O'g'lim, Duo beringiz endi. Duo bering, noniyam ustiga bir javob bo'ladi. Duo beringiz. Og'irg'ana kuyov bo'lsin, og'irg'ana kelin bo'lib tursin. Nasib bo'lsa. Ay, qattirmay. Endi bir kunlar duo Gullar duo berjaringizlar endi nasib. Bering. Aytavering. Yoshlar baxtli bo'lsin, akam bilan chechamga vafoli kelin bo'lsin. Nasib bo'lsa. Qo'sha qarisin, uli qizi ko'p bo'lsin. Elimizga kerakli bir jamoa bo'lsin. Nasib bo'lsa. Mashqala bo'lsin. Alim shuncha gapiradi. Zatlar olaylik. Böyle kirib, keyin tinch bo'lar ustimizda. Kiraman. Har bir daqiqasini tushiring. Siz ham birini. Молодец, молодец. Yashang. Yashang. Ko'p yashang. Ko'p yashang. Buyurun. Buyurun. Kelinning odasi bu yoq. Taqdim etadi. Bir ko'rishda sevganim, bir umrga sevganim, yagonamsan san menim, baxtlimisan ayt. Dersan balkim qaydalar, oyni urgan va'dalar, oshiq barin uddalar, baxtlimisan ayt. Tangri bergan boyligim, qoshi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, baxtlimisan ayt. Tangri bergan boyligim, qoshi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, baxtlimisan ayt. Baxtlimisan ayt, baxtlimisan ayt. Hayot yo'llaring men bilan bog'laganingga, baxtlimisan ayt, baxtlimisan ayt. Afsuslanmaysanmi meni tanlaganingga? Yillar o'tdi bir pasda, savolim hazilmasda, bo'lmasin desang xasta, baxtlimisan ayt. Sara gullar donasi, farzandlarim onasi, ko'nglimning yagonasi, baxtlimisan ayt. Tangri bergan boyligim, qoshi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, Baxtlimisan ayt. Gohida ko'zingda yosh, gohi men sal bag'ri tosh. Kel bo'lay senga sirdosh, baxtlimisan ayt. Baxtlimisan ayt, baxtlimisan ayt. Hayot yo'llaring men bilan bog'laganingga, baxtlimisan ayt, baxtlimisan ayt. Afsuslanmaysanmi meni tanlaganingga? Tangrim bergan boyligim, qo'shi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, baxtlimisan ayt. Javobing ajoyib bo'ldi, sevinchdan ko'zlaring kuldi, xotirim endi jam bo'ldi, baxtliman shu payt, baxtliman shu payt, baxtliman shu payt. Hayot yo'llarim sen bilan bog'laganiga, baxtliman shu payt, baxtliman shu payt. Afsuslanmayman seni tanlaganimga. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay lay lay, lay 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 lay, la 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 lay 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 lay. Bir ko'rishda sevganim, bir umrga sevganim. Aziz onlari, aziz odamlardan so'ray qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Duo qiling bir yil o'tib, kelin alla bolam desin. Kuyov to'la uni suyib, birdek gulim nolam desin. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar qadaminglarga qasamon. O'rnimizdan turgan holda kechamizning shahzodasi va shahrizodasi, ya'ni kelindir kuyovimizni to'y davrasiga ajoyib taronalar ostida chorlab qolamiz. Qani ketdik, to'ylar boray bo'lsin, to'ylar to'yga ulashsin deymiz. Omad baxt hech qachon tark etmasin. Sizlarga faqat bersin ezgu kunlarni. Bugun ko'rilayotgan eng ezgu kunlar baxtga ulashsin tunu osmonni. Qani ketdik, yor-yorlar sadolar ostida. Asta asta guldiroz qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Katta rahmat. Ana endi urf odatimizga binoan kelin salomlarni olamiz. Aziz mehmonlar, mehribon ona-otalar, ammo xolalar, barchalarga kelin salomlar muborak bo'lsin. Ajoyib kelin salomlar. Tog' toshni gul qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, avval Xudoga salom. Payg'ambarlarga salom. Davomiy guldiroz qarsalar ostida. Mana uyning katta bekasi, sevgalining egasi, toza noka shuvasi, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Onajonlarga salomlar muborak bo'lsin, mehribon onajonlar. Gullar yig'ib qo'y bergan, sarpoga mashina qo'y bergan, sevganini olishga qo'y bergan. Kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Otalarga salomlar muborak bo'lsin, otajonlarga muborak bo'lsin, kelin salomlar. Qani? Qarsaklar eshitilmayapti aslari. Dukavislar. To'g'ri steyklar keldi, tiramisu cheesecakelar keldi, amma xolalar keldi. Kelin salom yor yor, qabul aylang amma xolalar, sizga salom. Amma xolalar muborak bo'lsin. Guldiroz qarsak chalamiz. Endi ustozim Sayra opa kuyov jo'ralar qolib ketdi-da, bitta kuyov jo'ralarga salomlar muborak bo'lsin. Ayratin, xususan maxsus kuyov jo'ralar uchun. Sochini qiyshiq taragan, qizlari kulsa qaragan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizga salom yor. Kuyov jo'ralarga muborak bo'lsin. Guldiroz qarsaklar ostida. To'ylar muborak bo'lsin. Endi rahmat kuyov jo'ralar, qilayotgan sog'a sarpoylaringiz to'yinglarda qaytsin kuyov jo'ralar. Ilohim kuyov bo'lmagan bo'lsanglar, yaxshi ko'rishganlarga kuyov bo'linglar, kuyov bo'lgan bo'lsanglar farzandlarni ko'ringlar deymiz. Kelinimizning dugonalari bor davramizda, sahardan beri xizmatda yurgan kelinimizning dugonalariga avvalambor salomlarni bajo aylaymiz. Atlas ko'ylak kiyganlar, chiroy qalub qavshni tirarganlar, har doim yigitlarga sarson bo'lib turganlar, kelinimizning dugonalariga alohida salomlar muborak bo'lsin. Endi kelin poshsho kuyov tarafga qarab olasiz. Yigitlarning sardori, yigitlarning eng bir qiroli, kelin poshshomizning xaridori Shuhratbekka bitta salom muborak bo'lsin. Qarsaklar ostida. Rahmat. Ilohim qo'shganingiz bilan qo'sha qaranglar. Shuhratbek endi o'z nomidan, qolaversa aziz mehmonlarimiz nomidan iltimos qilmoqchiman. Marhamat, tanlab sevgan yoringizning yuzidagi to'y niqobini ayirsangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ysangiz, guldiroz qarsaklaringiz ostida to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'yga ulansin deymiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, endi davramizni kengroq ochamiz. Kelindir kuyovimiz sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlar bor ekan. Yoshlarimizni vals soziga chorlab qolamiz. Дорогие мои, для молодоженов белый танец. Qani ketdi betakror ovoz sohibi, xushovoz xonandamiz Shobahram Umbarovning ijrosida. Настал час. Ведь ярче солнца для меня не белый цветы. Тебя любить, с тобой жить я не устану. Твоей мечтой неземной поверь, я стану. Хранит тебя, оберегать, любит и нежно целовать. Это свята судьба. Прошу тебя, скажи меня, да. Тебе навеки мы вдвоем, жить наше счастье проживем. Любовь мне дана, была вместе ты жена. Сбылись наши мечты, платье сядешь ты, ты наш ты, клянусь я, что будем вместе навсегда. Ты сорокин, моя любовь, моя невеста. Ведь ярче солнца для меня не белый цветы. Тебя любить, с тобой жить я не устану. Твоей мечтой неземной поверь, я стану. Ты сорокин, моя любовь, ты сорокин, моя любовь, моя невеста. Ведь ярче солнца для меня на белом свете. Тебя любить, с тобой жить я не стану. Твоя мечта неземной, поверь, я стану. Kelindir kuyovimizni azizlar o'zi ajo'talangan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Guldiroz qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin deymiz. Yoshlar baxtli bo'ling, baxtiyor bo'ling, qo'shganingiz bilan qo'sha qaring deymiz. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nuroniy otaxonlarimiz va mehrlari daryo onaxonlar, lobar chiroyli opa singillarimiz, zabardast bahodir aka ukalarimiz, avlodimizning davomchilari aziz farzandlarimiz va barcha mehmonlarimizga azizlarim, xush kelibsizlar, qadaminglarga hasanot deymiz. Xushvaqt bo'ling, hamisha hamma vaqt bo'ling. To'lib to'kilmang, olib oldirmang, ilohim xataringizdan kam bo'lmang. Har bir insonga ezgu kunlarni, to'y tantanalarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Elimizdan, xalqimizdan, Turkmaniston aholisidan, turkman vatandoshlarimizdan hech qachon ezgu kunlar arimasin deymiz. Hurmatli do'stlar, aziz qadrdonlar hamda xonimlar va janoblar. Mana ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot-obro'dan foydalanib kelayotgan akamiz Shoh Qo'chqor akamiz hamda yangamiz Zuhro yangamizning fayzli, barakatli dasturxoni to'y tantanaga, bazmu jamshidga to'lib turibdi. Ya'ni ular jondan shirin bo'lgan farzandlari Shuhratbekning, qolaversa ularning shu kundan boshlab umr o'rtoq bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz Gulshan kelinimizning baxt visol kechalari nishonlar ekan. Yoshlarimizga baxt va saodat, sihat salomatlik, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lib, hayotlarda baxtli, baxtiyor bo'lmoqlarini tilagan holda, kechamizni urf-odatimizga binoan, keksasi bor xalqning parisi bor deganlardek, yosh ulug' boshlar, yosh kichik kishilar degan maqolga rioya qilib, to'y davrasiga Zokir bobolarni katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolmoqchimiz. Ushbu oqshom Zokir bobolari to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan ekan. To'y boshimiz Zokir bobo Davradoshlar orasida bo'lsangiz aka, dil izhorlarga, yaxshi niyatlarga davramizga yetib kelsangiz hamda bazmi jamshidimizni Bismillahirrohmanirrohim deya boshlab bermoqingizni iltimos qilamiz. Zokir bobolari to'y davrasi sizga muntazir. Sozandalarimiz ushbu oqshom ajoyib sozlar bilan kechamizga nur hamda tarannum tarat turar ekanlar. Zokir bobolarining bazmi jamshidimizga qilayotgan yaxshi niyatlari, samimiy tilaklari azlarim o'zgacha zavq, o'zgacha go'zallik, qolaversa o'zgacha farovonlik qo'shadi degan umidlar bilan assalomu alaykum deymiz. Zokir aka, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Omadingiz, baxtingiz bersin, ilohim yaxshi kunlarni ko'rib yuring. Bugungi oqshom nabira to'ylar ekan, chevara to'ylarni Allohim nasib aylasin. Marhamat. Assalomu alaykum. Xudoning taroyasida katta to'y, qamashda bo'lyapti. Mana bizim nevaramiz Shuhratbayni to'yi umrlar uzoq bo'lsin. Oy baxtli, oy taxtli yigitlar bo'lsin. Nasib bo'lsa o'sha oshnamdan nima niyat qilsa niyati to'yga boshlanishi bo'lsin. To'y ustiga to'y bo'lsin. Shu xush kelibsizlar, to'yimizni ochib kelinglar. Rahmat sizlarga. Guldiroz qarshi chalgan insonning qo'lida dard ko'rmasa, Zokir bobomizga katta rahmat. Hurmatli do'stlar, boya aytib o'tganimizdek, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Shuhratbek hamda betakror kelinimiz Gulshan. Kechamizning qurollari va qurollichalari, marhamat, o'zinglar uchun tayinlangan to'y dasturxonida o'tirib bilasizlar, noz ne'matlardan dod bilasizlar. O'tiringlar yoshlar, baxtli bo'linglar. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, ushbu oqshom Shohqo'chqar akamiz hamda Zuhro yengamizni farzand to'ylari bilan muborakbod etdik. Hamda kelinimizning mehribon dadalari Qurbon akamiz hamda mehribon onajonlari O'razgul yengamizni farzand to'ylari bilan tabriklaymiz. Bitta guldiroz qarshi chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin deymiz. Qurbon akamiz hamda O'razgul yengamizga azizlarim farzand to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Barchalarga to'y mobaynida azizlarim xush kelibsizlar deymiz. Xushvaqt bo'linglar. Ushbu oqshom sizlarni to'y tantana bahona diydor ko'rsatganimizdan benihoyatda xursandmiz. Chunki o'zimizning aholimiz, o'zimizning vatandoshlarimiz bilan diydor ko'rishtirmiz. Hammalarga omad, baxt, sihat, salomatlik bersin. Mana shunaqa ezgu kunlardan, bazmi jamshidlardan boshinglar chiqmasin. Ko'rishganimizdan xursandmiz. Navbatni azizlarim sizlarning ijozatingiz bilan kuy navolarga, sara qo'shiqlarga bermoqchimiz. To'y mobaynida yoqimli ishtaha azizlarim. Barchalarga dil izhorlar, samimiy tilaklarni tilab qolamiz. San'atkorlarimizning ajoyib taronalari ostida bazmi jamshidimizni davom ettiramiz. Ushbu oqshom sizlarning xizmatingizda azizlarim. O'zining kuy navolar bilan elimizning, xalqimizning yuragidan chuqur yer olib kelayotgan, elimizning, xalqimizning mehrini qozongan, betakror ovoz sohibi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi, bulbul nafas xonandamiz Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi xizmatingizda bo'lib turibdilar. Yonlarida ham nafaslari iste'dodli xonanda qizimiz o'zining she'ru navolari bilan, qolaversa ajoyib taronalar bilan xalqimizning mehrini qozongan serqirra ijod sohibi Sayyoraxon Eshtemirova sizlarning xizmatingizda bo'lib turibdilar. Navbatni kuy navolarga berib qolamiz. Yana bir marotaba hech qachon azizlarim yuzingizdan kulgu, chehrangizdan esa tabassumdan aramasin deymiz. So'z bilan suhbatni yomon demanglar. Odam ota dunyo kelganda bodir. Obil bilan Qobil ona qarnida ular ham dunyoga kelgan bodir. Marhamat. Thank you. Kechalarda oy ham to'lin to'lin sevgi azoblari buncha shirin shirin. Kechalarda arzon, balki jonim uzoq. Kutaman seni, kutaman seni, manzil nega yiroq. Yana qancha izlayman seni, unutib bo'ldingmi ayt mana. Boshqa seni izhorlar qani, qonimda yo'q jonim mana. Sarqonding armon bo'lib, yuragimda yolg'on bo'lib, kechalarim sarson bo'lib, farishtam hayron bo'lib. Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo. Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo. To'ydan boramiz deymizmi? Bitta. Tanımalı derdim, görmeli derdim, şuradan seni tanımalı derdim. Ben senden öge hemmeleri tanımalı derdim. Görmeli derdim, şuradan seni tanımalı derdim. Geçmeli derdim sensiz günleri. Seni sevip düşündüm, gerekli başkalar bana. Görüşeni bilmedim, selametler bana. Dedim kararı, beni olup batana. Az yalı için, ne çevirirsin sana. Unutun geçinimi, geçinimi. Sana çelli ama yetirmedi seni. Yeke koymam, seni tanımalı derdim. Görmeli derdim, şoldum seni tanımalı derdim. Ben senden öpki hemmeleri tanımalı derdim. Görmeli derdim, şoldum seni tanımalı derdim. Geçmeli derdim sensiz günleri. Tanımalı derdim, görmeli derdim, şoldum seni tanımalı derdim. Ben senden öpke hemmeleri tanımalı derdim. Görmeli derdim, şoldum seni tanımalı derdim. Geçmeli derdim sensiz günleri. Seni sevip düşündüm, gerekli başkalar bana. Görüşeni ben bilendim, selametler kopayt bana. Benim olup matana, az yalı ben için, ne çevirirsin sana. Unutun geçinimi, geçinimi. Sana çelli ama yetirmedi seni. Yeke koymam, seni tanımalı derdim. Görmeli derdim, şoldum seni tanımalı derdim. Ben senden öpki hemmeleri tanımalı derdim. Görmeli derdim, şoldum seni tanımalı derdim. Geçmeli derdim sensiz günleri. Hey! Tagidagi do'sti borsa. Muhabbat Kimda Aferin, aferin. Ha yürekli ucu oldu. Toylar mübarek olsun. Hadi. Kuyov yaxshi o'ynaymiz. bilan ko'sha to'yda bir o'zim aylanaman. Jonga tegdi bo'ydoqlik, men qachon uylanaman? Yetar endi xayol surish, kunlar har xil, tushlar kulish. Jonga tegdi bo'ydoq yurish, men qachon uylanaman? Yetar endi xayol surish, kunlar har xil, tushlar kulish. Jonga tegdi bo'ydoq yurish, men qachon uylanaman? Hey! Qani. Qo'ytadi yigit qizlar. Hadi. Pastroq demaymiz aka. Qani yaxshi o'ynaymiz. Martinaga rahmat, buni ham bosmaysiz, tursa. Katta rahmat aytamiz. To'y tantanamiz chiroyli hamda shodiyona fursatlarda o'tiribdi. She'rdazlarim 5 daqiqa vaqtingizni olib turamiz. Yaxshi niyatlarga, samimiy tilaklarga navbatni bergandan keyin Xudo xolasa ajoyib taronalar, yanada sho'x sadolar bilan kechamiz davom ettiramiz. Ushbu oqshom kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlarimiz, kelinimizning mehribon yangalari hamda aziz insonlari, bolalari davramizning ishtirokchilari bo'lib turibdilar. Kelinimizning Shabnozaxon chechasi, Gavhar chechasi, Sevaraxon chechalari hamda Sulgul bolalari davradoshlar orasida bo'lsanglar, to'y davrasiga muntazir, yaxshi niyatlar, samimiy tilaklar bilan to'y davrasiga kelmoqingizni iltimos qilamiz. Har bir ona ota qiz uzatar ekan, ona otaning ko'zida albatta quvonch yoshlari bo'ladi. Mana shunaqa quvonch yoshlari hech kimdan arimasin deymiz. Ne deyin? Ne deyin, ne deyin, men ham ne deyin, qizim Astonomdan oyoq uzatar chog'i. Baxtiyorlik xonadon bir quvonch tayin, yanada zabardast ko'ngil ardog'i. Marhamat, kelinimizning chechalari hamda bolalari, nomi tutilgan insonlarimiz to'y davrasi sizlarga muntazir, shirin istaklarga, yaxshi niyatlarga to'y davrasiga yetib kelmoqlaringizni iltimos qilamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, yangalar. Qadaminglarga hasonot, yaxshi kunlarni ko'ringlar. Shuhratbekdek kuyov muborak bo'lsin sulolangizga. Omad va baxt keltirsin, qolaversin, shularning huzur halovatini ko'rish sizlarga ham nasib aylasin. Marhamat. Rahmat. Maşacığım, Şohrat, baxtli olun. Bu birleşen ve elleriniz, kalpleriniz hiçbir zaman ayrılmasın. Bir ömür mutluluklar diliyorum. Ve abinizin, yengelinizin adından bir padarkamız var. Maş Şohrat baxtli nasib bo'lsa, ularni to'ylashda o'tirib, qo'sha qarindan akasi chechalarining nomidan padarkamiz bor. Shuncha shukur etamiz. Maş bilan bugun baxtli kunlardan biri. Tabriklayman. Shuhrat kuyov bilan baxtli bo'lgan. O'zim otimdan va Nozim tayyorlangan kichkina padarkamiz bor. Shuni topshirishga ruxsat bersangiz, so'z bergansizlar. Guldiroz qarsalar ostida ajoyib so'zlar bilan marhamat, atamotgan sovg'alar poylab boramiz. Katta rahmat. Shuhratbek hamda Gulshan kelinimiz muborak bo'lsin sovg'alar poylab. Hurmatli do'stlar, mana bizning xalqimiz, aziz vatandoshlarimiz to'y tantana qilsa nafaqat qo'y qo'chqor so'yadi, Qolaversa to'y tantanada o'zining sovg'a sarpoylari bilan keladi. Ushbu oqshom Shuhratbek hamda Gulshan kelinimizning kechamizning qiroli va qirolichasining yaxshi kunlariga ko'p insonlarimiz sovg'a sarpoy bilan kelgan. Mana shularning qatorida Botir do'stimizdan 100 lira priz qo'yilgan. Mana shu 100 lira prizni chiroyli raqsga tushgan aziz mehmonlarimizga bermoqchimiz. Undan keyin holi sovg'a sarpoylar, qolaversa to'y sohibi sohibalaridan prizlar bor. Mana shu prizlarni ega-egalariga qo'shiramiz. Endi Botir do'stimizdan qo'yilgan 100 lira prizni Kamol hamda Husniddin do'stimga bermoqchiman. Kamol hamda Husniddin davradoshlar orasida bo'lsanglar, biz qo'shiq ayt boshlagandan birinchi chiqqan ukalarimiz davramizni qizdirish uchun, qolaversa to'y tantanamizga husn baraka qo'shish uchun. Kamol, Husniddin davradoshlar orasida bo'lsanglar ukalar, davramizga kelinglar. Mana shu 100 lira prizni olib ketinglar. Faqat Kamol bilan Husniddin kelsin. Ha, yaxshi o'ynaysan. Yaxshi. Hey, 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 hey. Kamol hamda Husniddinga guldiroz qarshi chalamiz. Botirjonga ham guldiroz qarshi 100 lira priz qo'ydilar shular. Hurmatli do'stlar, to'y tantanamiz chiroyli bo'lyaptimi? Ushbu oqshom sizlarning yuzingizdagi kulgu, chehrangizdagi tabassumlarni ko'rib juda ham xursand bo'lib turibmiz. Ilohim xalqimizdan mana shunaqa to'y tantana bazmi jamshid arimasin. Yaxshi kunlarni ko'rish barchalarga nasib aylasin deymiz. To'y tantanamizga mehmon bo'lib kelgan do'stlarimiz. Hurmatli do'stlar, mana shu yerda iltimos qildilar, kuyov bolamizning jo'ralarini, kuyov jo'ralarning syurprizi bor ekan. Mana shu syurprizlarni kechamizning shahzodasi hamda shahrizodasiga qo'shilmoqlarni iltimos qilamiz. Kuyov jo'ralar davramizga kelinglar, iltimos. Yaqin do'st bo'lmaydi. Qochmasin, qochsalar chin do'stlari, yana bag'rini ochmasin. Do'stni do'st ekan astingga bosgan qadamingda do'st. Marhamat, kuyov jo'ralarda ushbu oqshom syurprizlar bor ekan. Shuhratbek, yoningizda turgan do'stlaringizni har doim qadr-qadrdonini biling. Chunki do'st aziz zot. Guldiroz qarsalar ostida azizlarim. Avvalo hech kimsani boshiga ish tushmasin. Ish tushsa gar boshiga chin do'stlari qochmasin. Qochsalar chin do'stlari yana bag'rini ochmasin. Do'stni do'st ekanligi ishi tushsa. Qani do'stlar? Chin do'stlar yo'q do'st. Yiqilgan chog'ingda do'st. Bemor bo'lsang holingdan xabar olsa. Marhamat do'stlardan syurprizlar. Kuyinma, izlama hech urinma. Xudo bersa dastingga bosgan qadamingda do'st. Hey, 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 hey. Davlatingni bolada yuraganing ma'qullar, yoningda hamroh bo'lar, xato qilishing poylar, yo'qotilsang yo'lingda kelmaydi bir bor yo'qlar. Do'stni do'st ekanligi. Marhamat, kuyov jo'ralar, do'stlar, prizlarni beringlar. Bunday do'stlar shuhrating uzoqdan payqaydilar. Sovg'a salomlar olib har kuni yo'q. Rahmat, qarsak chalamizda do'stlarga katta rahmat. Mana shunaqa do'stlar nomidan tabriklovchi mehmonlarimiz, Tojikistondan kelgan ukalarimiz borlar. Tojikistonlik yigitlar, Shuhratbekning kursdoshlari, talaba yigitlarimizni guldiroz qarsalar ostida to'y davrasiga chorlab qolamiz. Tojikistondan kelgan ukalarimiz, kuyov bolamizning ham do'stlari, ham kursdoshlari, ham yaqin insonlari. Kelinglar, ukalar, uyalmasdan, tortinmasdan faqat tezroq vaqt oling hakam. Tojikistondan kelgan mehmonlar, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, to'ydan muborak bo'lsin. Omadinglarni, baxtinglarni bersin. Xush kelibsizlar. Ukalar, Turkman elimizning to'yiga, tantanasiga ushbu oqshom mehmon bo'lib turibsizlar. Qanday yoqdimi sizlarga Turkmanistonimizning to'yi? Yoqdi. Bitta gulduros qarsak chalaylik azizlarim. Turkmanistonimizning hamisha xonadoni faqat to'y tantanaga, bazmu jamshidga to'lsin. Tojikistondan kelgan mehmonlarimizni dil izhorlarini eshitamiz. Marhamat uka. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun oqshom Shuhrat akamiz to'y qilyapti. Tabriklayman Shuhrat aka. Yoningizda yarashgan go'zal yor uylanmoqdasiz. Shuhrat akam, siz endi bo'ydoq emassiz. Bo'ydoqlar safidan aylanmoqdasiz. Tojikiston Babesh, maestro yakka muzika. Qarsak chalamiz, rahmat. Rahmat aka. Azizlar, to'y tantanamiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda o'tib turibdi. Yana bir marotaba hammanglarga xush kelibsizlar. Omadinglar, baxtinglar bersin deymiz. Ezgu kunlari faqat sizlarga, dil izhorlari faqat sizlarga bo'lsin. Xonadoningizdan yaxshi kunlar arimasin. Kim nima niyat qilgan bo'lsa, ilohim niyatlarga yetsin deymiz. Yoshlarimizga ham omad, baxt, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Mana shunaqa dil izhorlarimiz Allohim dargohida sajda bo'lsin deya navbatni yanada ajoyib taronlarga, sho'x sadolarga beramiz. Ushbu oqshom bayram do'stimizni izzat hurmatlab, kelindir kuyovimizni izzat hurmatlab, kechamizning quroli va qurolichasini hurmatini qo'ygan holda o'zimizning aziz vatanimizning aziz o'g'loni, bizning hamkasbimiz, bizning do'stimiz, qolaversa Ashxobod madaniyat institutining talibi, ajoyib aydindir tadbir bilan xizmat etayotgan do'stimiz Akmalbek taronalarni sizlarga ijro etmoqchilar. Akmalbekka bitta gulduros qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Akmalbekning ajoyib taronalaridan bahra olamiz. Betakror ovoz sohibi, o'z sohasining yorqin yulduzi, xushovoz xonandamiz, ham kasbimiz Akmalbek yonlarida davomda o'zimizning milliy cholg'ularda Rasulbek ajoyib taronalarni sizlarga taqdim etmoqchilar. Akmal dunyo go'zalligi nur taratib, sizga har doim nurini sechsin. Xonadonlarni faqat fayzini berib, to'y tantanada boshingiz chiqmasin. Marhamat. Eshitamiz azizlar, yana bitta gulduros qarsak chalsanglar arziydi. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Shuhratjon baxtli bo'l akajon. Baxt tilaymiz. Nasib qilsa, o'g'il to'ylaringda ham xizmat qilish bizlarga nasib qilsin. Rahmat. Baxtli bo'linglar. Hayronman, hayron. G'arzga chalamiz, g'arzda. Rahmat. Akmalbek, Oshiq Oydin pirlari kamol bersin. Endi do'stlar, to'y tantanamiz chiroyli o'tiribdi. Hammanglarni to'y davrasiga raqslarga chorlab qolamiz. Yanada ajoyib taronalar bilan kechamizni davom ettiramiz. Betakror ovoz sohibi, o'z sohasining yorqin yulduzi, xushovoz xonandamiz Shohbahram borib hamda Sayyoraxon xizmatingizda. Fasllarning bahori yaxshi, sozandaning sozi yaxshi. Kar bo'lsa ham qizning nozi yaxshi, tamodaning gapining og'zi yaxshi. Mehmonlarimizning raqslari-yu Sayyora xonimning ajoyib taronalari yaxshi. Hadi ketdik. Qaysi makan sarlari, Feruza yoqimli seni, qaysi kanda gulxari, Saxovatda bulutli mehmonlari, Kimni sevar yorasan sirlarni, Maga bir baba, maga bir baba, maga bir baba, maga bir baba. Ko'nglim shod, sanma seni ko'nglim shod. Yaxshi o'ynaymiz. Bratishkani, Davlatbor. Çok teşekkür ederiz abi, baba. Çok teşekkür. Yaşlarımız şu. Shuhrat, baxtli bo'ling. To'ylar bo'laversin. Sunnat qilar, raqibni ham ulfat qilar. Mehmonlikni sunnat qilar, raqibni ham ulfat qilar. Osh bo'lsa, uyat qilar, o'zbekning zo'r yigitlari. Osh bo'lmasa, uyat qilar, o'zbekning zo'r yigitlari. Yigitlarim, yigitlar, o'zbekning zo'r yigitlari. Yigitlari, yigitlari, o'zbekning mard yigitlari. Sizlar uchun hali yaxshi o'ynaymiz. Ey gul yuzim, zaylama, ming marta yiqilma. Hadi ketdik. Hadi. Hafta do'stlar uchun. Yaxshi o'ynayapsizlar. To'ylar bo'laversin. Yigitlar tug'ilsinki bir yigitlar, bir tog'day bir yigitlar. Niyatli, niyatli misol, bir yigitlar tug'ilsinki bir yigitlar. Niyatli, niyatli misol, bir yigitlar tug'ilsinki bir yigitlar. Bir yigitlar tug'ilsinki bir yigitlar. Bir yigitlar tug'ilsinki bir yigitlar. o'tsin. Anjanchisiga o'ynaymiz. Chiroyli o'tib turibdi degan insonning bitta guldiroz qasida eshitdi. To'ylar muborak bo'lsin. Azar kechamiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda o'tiribdi. Mana shu yerda prizlarni ega-egalarga qo'shiramiz. Priz qo'yildi. Jo'rabek hamda Rashid. Jo'rabek, Rashid, Husayn bormi davramizda? Davramizga kelmoqlarni iltimos qilamiz. Jo'rabek, Rashid, Husayn. Uyalmanglar, erkak bo'lsanglar uyalmanglar. Kelinglar ukalar. Jo'rabek, Rashid, Husayn. Bormisizlar? Bor, bor, bor. Bor. Jo'rabek, Rashid, Husayn. Mana shu do'stlarimizga priz qo'shiramiz. Shohbahram Umbarov ajoyib sozdan chalib berasiz. Jo'rabek, Rashid, Husaynga prizlar bor. Prizlarni ega-egalarga qo'shiramiz. Shohbahram Umbarov ajoyib sozlar ostida. Mana o'ynaysiz. Hurmatli do'stlar, mana shu yerda aziz mehmonlarimiz bor. Azam Arslan, Ulug'bek hamda Muhammad deymiz. Muhammedni davramizga chorlab qolamiz. Go'rdakdan Arslanbek, Azam, Umurbek, Muhammad, Muhammad davramizga kelinglar. Iltimos sizlardan. Davramizga kelasizlar, sizlar o'ynaysizlar, biza ajoyib so'z chalib beramiz. Shohbahram aka, qani ketdik? Hey! 50 lira, 50 lira priz. Qani olinglar prizlar? Qani? Olaylik jonim. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Shavkot aka, rahmat. To'yimiz tantanamiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda o'tiribdi. Hamma priz olganlarga prizdan muborak bo'lsin. Akalar, priz qo'ygan insonlarimiz prizlarni so'ngga qo'yamiz. Hozir esa bayram do'stimizning ushbu oqshom ajoyib niyatlari, sovg'a sarpoylar bor. Bayram do'stimizga bitta guldiroz qarsak chalaylik. Mana shu inson to'yini boshidan beri, 2 oydan beri faqat san'atkorlarni xizmatda turibdi. Mana shu to'y chiroyli o'tsin deya. Bayramchik, bratani, omading bersin, yaxshi kunlarni ko'ringlar. Shuhratbek, davramizga tushasiz endi sevgan yoringiz bilan. Seremoniya düğün saloni pastaya alalım abi. To'rtinchisi shu marosimiga navbatni beramiz. Kelindir kuyovimiz uchun tort kesish marosimi, undan keyin kechamizni davom ettiramiz. Kuyov to'rani ukasi Bekzodning nomidan 100 lira priz qo'yildi. Uni ham egalariga qo'shamiz. Rahmat, Shohbahrom aka, rahmat. Gulnara ammalaridan 16 ta ro'mol priz qo'yilgan. Mana shu prizlarni egalariga qo'shamiz hozir tortlar kelguncha. 16 ta priz Gulnara ammalaridan. Sayra opa yordam berib turasiz, opajonim. Singlim, siz davramizga chiqasiz priz uchun. Undan keyin mana bu singlim chiqadilar. Undan keyin davramizda o'ynab turgan insonlarimizni ko'rib turibmiz. Mana shu singillarimiz, uchala singlimiz, kuyov jo'ralarini dugonalari. Mana shu uchala singlimiz davramizga chorlang, Bekov. Bekov. Chorlang, chorlang, kelinglar uchalangiz. Sizlar ham keling, singlim. Qani, sizlar ham keling, singlim. Priz olasiz, bugun baxtli mehmon bo'lib. Qani, yaxshi o'ynaymizmi? Hey! Shohbahrom aka, ajoyib so'zlar bilan xudo quvvatlaysiz. Oling singlim. Qani, hey! Bo'lib bo'lsin, bunlar ham odamlar prizlar. Bor, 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 bor. Oling opajonim. Yaxshi kunlaringizga buyursin. Priz olmagan bormi? Yo'q. Kelinimizning dugonalari Ro'za Queen'dagi singlimizni chaqirib qo'yasiz. Mana shu singlimiz davramizga kelsinlar, kelinimizning dugonasi. Siz ayratini o'ynaysiz, sizga priz beramiz. Qani ketdik Shohbahrom aka, ajoyib so'zlar bilan yaxshi chiroyli raqsga tushasiz. Qani. Hey! To'ydan bo'lyapti. Kelinimizning opalari o'g'il Yohyadan 150 lira priz qo'yilgan. Mana shu prizlarni so'ng qo'shiramiz. Tort kesish marosimidan so'ng. Pastayı alalım. Pastayı alalım abi. Çok acil. Shohbahrom muborak ajoyib so'zlar bilan. Gul opasi hamda Yohya ukalaridan 150 lira priz qo'yilgan. Bu prizlarni egalariga so'ng qo'shiramiz. Sayra opa yonida yordamda turasiz, ustozim. Prizlar. Hayotning qiynati sevib sevilish. Insonga atodan azaliy meros. Bu dunyoda hech kim o'tmasin yolg'iz. Tanholik hamisha yaratganga xos. Kimga nasib etsa yashol hayot. Taqdiridan yaxshilik etgani uchun so'z. Bu dunyo o'tkinchi bir g'alva bozor. Har kim jufti bilan bir o'ziga ko'z. Shuhratbek, to'ydan muborak bo'lsin uka. Yaxshi kunlarni ko'ringlar ilohim. Shuhratchi, yazdi Isrofil. Ha, omading bersin o'g'lim. Yaxshi kunlarni ko'r. To'rt kesish marosimi chiroyli guldiroz qarsalar ostida azizlarim. Kuyov jo'ralardan shampan sharoblari. Marhamat. Allohning mehri ila yaralgan inson. Boringizga shukrlar aytayin shodon. Sizni baxtlar quchsin, har lahza har on nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Nurli yuzlaringiz g'amlik ko'rmasin, kulgan yuzlaringiz namlik ko'rmasin, pok qalbingiz kamlik ko'rmasin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Qarshi chalamiz azizlar, ushbu oqshom burni aplodismenti daragi tursa, el chap oling, hurmatli mehmonlar. Yaşlarımıza canı sağlık arzu edilir. Tutumlu işlerini hemişe xeyirmadan ruvaç bulunmalı. Özümüzde büyük olan bir vardır dile geliyor. Toylar toy göreşsin. Marhamat şampan şarapları sizler için. Kadaklarını ko'taring, Shuhratbek. Pastayı alalım. Abi pastayı çıkaralım. Hadi. Shuhratbek, pastayı çıkaralım. Yangalari, akalari uchun. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'y ko'rashsin deymiz. Shohbahram Umbarov, ajoyib qo'llar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Shohbahram aka. Ajoyib sozli kuy-navolar ushbu oqshomimizga. Pastga chiqaralım abi. To'ylar muborak bo'lsin. Shuhrat do'stim, Shuhratbek, to'ylar muborak bo'lsin, Shuhrat. Shohbahrom aka, ozgina past qo'yamiz, Shuhratbek. Rasmlarni so'ngga qo'yamiz. Iltimos, rasmlarni so'ngga qo'yamiz. So'ngga qo'yamiz, iltimos. Iltimos so'ngga qo'yamiz. Shuhratbek, assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Hozir ayangiz bilan adangizdan SMS keldi bizlarga. Bayram aytibdi, mana Shuhratga yuboringlar, Shuhrat o'qib eshittiradi deydi. Shohbahrom aka bitta fon berasizda, Shohbahrom aka. Bolam, Shuhratim qo'shganing bilan qo'sha qara o'g'lim. Endi bu SMSni yoddan oldik. Hech qachon ham qarimanglar. Bugundan boshlab Gulshan mening kelinim emas, qizim debdilar. Ilohim baxtingizni ko'ray debdilar. Ayingiz bilan adangiz. Bolam, hech qachon oyog'ingga to'siq tegmasin, oyog'ing toshga tegmasin. Mana shunaqa yigit boshing hech yerda egilmasin. Adangizni gaplari, boshingni egma o'g'lim. Yaxshi kunlarni ko'rgin debdilar. Mana bayram do'stimiz Shuhratga yuboringlar SMSni, Shuhrat o'qib beribdi debdilar. O'g'lim, sen meni o'g'lim emas, otamsan debdilar. Demakki sen dadangni otasidek insonsan. Azizlar, dadasi bor inson boshqacha yurar ekan. Yurishi ham boshqacha bo'lar ekan. Chunki dadasi bor. Xon sultonlardek yurar ekan. Dadasi bor inson. Izlarimni izlab yurgan odam bor. Har doim sog'inganim omadim bor. Qo'ng'iroq qiladiganim farishtam bor. Men hammadan boyman, chunki dadam bor. Har doim omadu baxtni istayman. Ko'ytan tog'dan cho'qqi hazrat istayman. Do'stlarim yonimda turganim bor. Men hammangdan boyman, chunki dadam bor. Omadu baxtga itargan Xudo, mendan ayirmagin omadu baxtim. Yonimda sevgan yorim ham onam bor. Men dadamdan boyman, chunki dadalar. Do'stim, oilam nomidan, ayam dadam nomidan, farzandlarim nomidan kelin ushbu oqshominglarni chin qalbimdan muborakbod etaman. Shuhrat do'stimiz, ayangiz kutib turibdi. Hammamizni ayamiz. Asal. To'ylar muborak bo'lsin. Biz hozir musofirda yuribmiz-da, onajonlarimiz bizni kutib turibdi. Ilohim onajonlarimizni baxtiga borib vatanimizga yetaylik azizlar. Mana shu yerda onalarimiz bor. Borib farzandlaringizni quchoqlanglar. Ilohim farzandlaringizni huzur halovatini ko'ringlar. Uyim deb uyimdan olislardaman. Shuhrat, ro'zg'orim tashvishi bitmadi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim. Men uyga borguncha onamni asra. Omadim kelmoqda biroz daromad. Vatanimga qaytaman sog' va salomat. Oqaribdi sochlari senga omonat. Men uyga borguncha onamni asra. Men yo'q biroz ko'ngli o'ksib qolgandir. Hech kim yo'q xonada yig'lab olgandir. Sog' qo'li og'rir edi, og'rib qolgandir. Yo'llarimni kutib qolgandir. Men uyga borguncha onamni asra deganlarning gudroz qarsalardi. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'yga. Bayram bo'lsin, rahmat. Omading bersin. Shuhratbek, turkman onalar uchun bitta gudroz qarsalar. Baxtli bo'l. Qurbon akam hamda yengamni ham tabriklab qo'yaman. Mana shunaqa qiz yetishtiribdilar. Qurbon akamga hamda yengamizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Shuhratchik, Shuhratbek, kuyov muborak bo'lsin do'stim. Omadinglar bersin. Qani ketdik, yoshlarimiz uchun baxt sozi, baxt sozi. Родные, для молодоженов белый танец. Betakror ovoz sohibi Shobahram Umbarovning ijrosida. Yoshlarimiz uchun vals. Shobahram aka bitta safga turasiz. Nikoh uzuklari bor ekan, uzr endi. Nikoh uzuklari opa-singillari, aka-ukalar nomida. Nikohlaringiz abadiy bo'lsin, to'yga tantanaga bersin. Qani ketdik. Shuhratbek, qo'shganingiz bilan qo'shaparing. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Chechaklarga ochilgan bir g'uncha. Omadi baxtdan arimasin deymiz. Yana kulgiga berilgan g'uncha vaqt saodatdan arimasin deymiz. Rahmat. Amalarning ham sovg'alar poylari bor ekan, amalar. Amalar. Amalarning sovg'alar poylari bor. Amalari bormi davramizda? Amalari. Assalomu alaykum opa. 16 ta ro'mol qo'ygan opamiz. Akajonim rahmat. Shobahram Umbarov rahmat akajonim. Marhamat ammalari. Uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar, mana bugun oqshom ukam Shuhrat, kelgan oqshom ukam Shuhrat akamning eng sevimli o'g'li, eng sevimli o'g'li, sevgan yorini baxtli bo'lsin, baxtli oila bo'lsin. Yana bitta oila qo'shiladi. Hammamizga Gudroz qarsacha. Ha, Shuhrat endi ko'rdi deydilar-da. Boshlar qo'rqa. Boshlar qo'rqa. Qo'rqa, qo'rqa, qo'rqa. Endi ozgina ozchiliklar mana shu opamiz yaxshi niyatlarni aytamish. Opajonim, Yo, ammalar emas, mana shu opam hamma ochilsa so'ng gap deyman deydi. Davrani chetga olinglar deydi. Davrani keyinroq ochinglar deydi. Opa, davra do'stlar bo'lsangiz keling endi. Undan keyin vaqt soziga navbat ber. Bugun judayam ro'yxatimiz to'lib ketdi. Shuhrat bilan Gulshat kelinimizni tabriklaymiz deb ozgina so'z berdi azizlar, mana shunaqa bir hol. Opamiz keldilarmi davramizga? Oldiga chiqqan enalari Gulzira opa, bormisiz davramizda? Kelyapsizmi? Assalomu alaykum opamizga bitta guldiroz qarsak chalamiz. To'ylar muborak bo'lsin opajonim. Marhamat. Opamizga guldiroz qarsak chalamiz. Sog'lik muborak bo'lsin deymiz. Rahmat. Oldiga chiqqan onalariga katta rahmat. Boshingiz omon bo'lsin, farzandlaringiz qo'shisha qarishini ko'ring. Yaxshi kunlar sizlarga taqdim etilsin ilohim. Eldor oshnalar bor ekan, Eldorbek, bormisiz? Bitta gaplashsin deydi. Keling. Eldor, assalomu alaykum. Marhamat. Sog'lik saqlaylar muborak bo'lsin. Oldiga chiqqan ammalaridan hamda aziz insonlardan muborak bo'lsin. Kostyumchilar, ushbu oqshom sog'lik saqlay. Mana shunaqa qiladi. Bizning xalqimiz to'y qilsa, mana shunaqa to'y qiladi. Guldiroz qarsak chalaylik. Bizning elimiz to'y qilsa, mana shunaqa to'ylarga yetadi. Muborak bo'lsa aka, ilohim to'ylarga kiyiring, to'ylarga muborak qilsin deymiz. Shuhratbek, sizga ham muborak bo'lsin. Eldorbek, siz ham yaxshi niyatingizni ayting endi, marhamat. Undan keyin ajoyib taronlarga navbat beramiz. Eldorbek. Eng yallasi. Mening qanaqam? Rahmat. Aysanem opalar bor ekan. Aysanem opa keling. Juda tez kelasizlar endi, iltimos. Aysanem opalarning yaxshi niyatlarini eshitamiz. Undan keyin taronlarga navbat beramiz. Opajonim keling. Aysanem opa, assalomu alaykum opajonim, to'ydan muborak bo'lsin. Ming ta'zim sizga. Guldiroz qarshilar ostida atalmayotgan tilla ziraklar muborak bo'lsin. Qo'shib qo'shib qo'yamiz. Rahmat. Shaborom aka, rahmat. Bitta fon berasiz. Azizlar, mana shu yerda Shuhrat do'stimga yurakdan chiqqan bir tilagim bor. Bog'dagi bulbullar yig'lasin mayli. Tog'dagi jayronlar yig'lasin mayli. Uzun majnun tog'lar yig'lasin mayli. Shuhrat yig'lamasin dunyoda. Gullar ham borgina to'kar o'sha kun. Quyosh yo'g'in bulut qoplar o'sha kun. Zabardast tog'lar ham yig'lar o'sha kun. Ko'ytandog' yigitlari yig'lamasin dunyoda. Bu so'zni axtarib yuradim doim. O'sha so'zni topdim axir Xudoyim. Bo'lmasin desangiz qiyomat qoyim. Shuhrat yig'lamasin dunyoda deganlarning guldiroz qarsaklar bo'lsin. Rahmat. Yoshlarimizni baxt soziga chorlab qolamiz. Родные мои, для молодоженов белый танец. Hali ketdik. Sayraxon Eshtimirovaning ijrosida. Izlayman seni har zamon, qarib oqshomlar tomon, faslimda gul xazon. Yaxshi ovoz xonadamiz Shuhratim Muborakovning ijrosida. Ты моя дуня, ты моя алем, мы с тобою так прекрасен. Ты моя дуня, ты моя алем, мы с тобою так прекрасен. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. نسيم الدنيا، نسيم العالم، نقول حبيبي سيب الكالكا. Ты моя дуня, ты моя алем, мы с тобою так прекрасен. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, Iltimos, yerga. qarsak chalamiz. Azam mana shu yerda Dilozxonlik samimiy tilakli mehmonlarimiz bor. Mana shu mehmonlarimizni to'y davrasiga chorlab qolmoqchimiz. Avvallari. Mana e'tiborlarga binoan aka-ukalar. Yüreğim buldu yara, buldu para para. Yüreğim yaraladı, bu kaşların kara. Endi sevmayman oldu, gözüm yaşlara doldu. Endi çıdolmayman ben, kaygı istiraplara. Yüreğim buldu yara, buldu para para. Yüreğim yaraladı, bu kaşların kara. Endi sevmayman oldu, gözüm yaşlara doldu. Endi çıdolmayman ben, kaygı istiraplara. Mana shu yerda ammalari Dilozxonlar bilan qolib ketgan ekan, ammalarini to'y davrasiga chorlab qolamiz. Ammalarini shirin istaklari, samimiy tilaklar bilan Jahon hamda Matlubaxon ammalari prizlar bilan davramizda bo'lsalar, davramizga kelinglar, iltimos. Undan keyin Husniddin amakisidan 300 lira priz qo'yilgan. Kelinimiz tomonidan 150 lira priz qo'yilgan. Mana shu prizlarni egalariga qo'shiramiz. Ammalari bormi davramizda? Marhamat, ammalarni davramizga chorlab qolamiz. Dilozxonlari samimiy tilaklar bilan assalomu alaykum singillarim, xush kelibsizlar, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Gulshan Shuhrat, sizlarga baxt tilayman. Nasib qilsa endigi yil 5 to'ylarida o'tirmoq nasib qilsin. Bir umr baxtli bo'ling. Ammalari va amaklari adından podarkamiz bor, uni topshirishga ruxsat bering. Gulshan Shuhrat, baxtli bo'ling. Rahmat. Omadingiz bersin. To'ylar muborak bo'lsin, azizlarim. Ushbu oqshom barchalar yuzingizdagi kulgi, chehrangizdagi tabassumlar hech qachon arimasin deymiz. Rahmat. Shohbahrom aka rahmat. Husniddin akalardan 300 lira priz bor. Kamol, Botir hamda Ilhom. Davradoshlar nasib bo'lsanglar 100 lira 100 lira priz qo'shiramiz sizga. Husniddin nomidan 300 lira, Kamol, Botir hamda Ilhombek. Ajoyib sozlar ostida Shohbahrom Muborak kutib qolamiz. Kamol, Botir hamda Ilhombek. Qani. Hey! 300 lira priz. Oling do'stim. Yaxshi o'ynaymiz. Botirbek, Botir siz oling prizni. Qani. Oling do'stim. O'ynamani. Ilhom. Bormi Ilhom davramizda? Ilhom priz olmasangiz kichik qo'ying. Rahmat. Rahmat Shohbahrom aka. Hurmatli do'stlar, kelinimiz tomonidan qo'ygan kelinimizning qarindoshlaridan 150 lira priz qo'yildi. Mana shu 150 lira prizni Bayram do'stimizga qo'shirmoqchimiz. Bayram. Bayramchi. To'yimizda xizmat qilgan do'stimiz. Bayram bormi? Bayram do'stimiz, bayram. Rahmat. Shohbahrom aka. Ha, Ilhom prizni mana bu ukamiz olmoqchimish. Mana uka, oling. To'ylarga buyursin. Bayram, yaxshi o'ynaysiz. 150 lira priz kelinimizning qarindoshlaridan. Qani? Shohbahrom aka, Bayram do'stimizga 150 lira priz. Oling do'stim. Rahmat. Do'stimiz, mana shu do'stimiz, sho'ximiz Shuhrat to'yini chislosini belgilagandan beri Shohbahrom aka yaxshimisiz, Shohbahrom aka shashlik yeylik, Shohbahrom aka yaxshi kunlarni ko'raylik degan do'stimiz. Guldiroz qarsak chalamiz. Ilohim omadingiz, baxtingiz bersin. Mana shu yerda ammalardan priz qo'yilgan. Mana bu prizlarni ammalar o'zinglar yaxshi insonlarga qo'shirasizlar, yaxshi raqsga tushgan insonlarga. To'y davrasiga Zokir tog'alarni chorlab qolmoqchimiz. Mana kechamizni vaqt poyoni yetib keldi. Zokir bobo, kelib bitta duoga fotiha qilib bersangiz, to'y tantanamizga duoyi fotihalarni o'qib bersangiz. To'yimizni ochgan, to'yimizda, tantanamizda, ushbu oqshomimizda to'y boshlik zimmasini o'z boshiga olgan Zokir bobo, davradoshlar orasida bo'lsangiz, to'y davrasi sizga muntazir. Dil izhorlaringizni, samimiy tilaklaringizni hamda duoyi fotihalaringizni bayon etmoqingizni iltimos qilamiz. Zokir bobomiz, to'y davrasi sizga muntazir. Zokir bobomiz davramizdan ketib qolibdilar. Endi azizlar, yoshlarimizga omad, baxt tilab qolamiz hamda Shohbahrom Muborakning ijodiy guruhdan iltimos, yakunlaychi kuy navolarni ijro qilib berasiz. To'ydan boray bo'lsa, azizlarim, to'ylar to'y bo'ylashsin. Elimizdan, xalqimizdan mana shunaqa ezgu kunlar armasin degan insonning bitta guldiroz qarsaklari bo'lsin. Rahmat. Seni yaxshi ko'rar edim. egalari davramizga tushinglar raqslar uchun hamda rasmlar uchun. Bayram akamizga qo'l tushsin. Yoshlarimizga omad baxt tilab, o'zlari uchun tanlangan baxt yo'llarini o'tamiz. Gul otish marosimiga navbatni beramiz. Tamom. Gul otish marosimi azizlarim, hozir kelindir kuyovimizdan sizlarga o'zgacha syurpriz bo'ladi. Kelindir kuyovimiz marhamat davramizni to'rida to'xtaysizlar, o'rtasida bo'ydoq uchalarimiz hamda turmushga chiqmadik qizlarimiz marhamat kelindir kuyovimizni arqasida turasiz. Gul otish marosimiga navbat beramiz. Gul otish marosimiga navbat beramiz. Kelinimizning chechaklarini, gullarini qo'liga berasiz. Bo'ydoq aka ukalarimiz hamda turmushga chiqmadik qizlarimiz marhamat. Kelin endi bizda komanda bilan gulni otib qo'yasiz. 1. Shuhratbek aktiv qatnashamiz. Yo sizlar orqaga qarab turasiz Shuhratbek. Kelinimizning qurol va qurolichasi orqaga qarab turasiz. 1 2 2 1 1 2 3. Kelinimiz hozir hazillashdilar. Tozadan boshlaymiz. 1 2 3. Tutganga vaqtingiz farovonlik tilaymiz. Yoshlarimizni yor-yorlari savollari ostida sizlar ham o'zlari uchun tanlangan baxt to'ylariga kuzatib qo'yamiz. Yor-yorlar to'ydan boramiz. To'ylar to'yga ulashsin, omadingdan baxtingdan bersin Shuhratbek, qo'shningiz bilan qo'shaqaringiz olsin. Kuyov jo'ralar uchun bitta yakunlachi qo'y. Yakunlachi kuynolar kuyov jo'ralar uchun. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar to'yga ulashsin, omadingdan baxtingdan bersin Shuhratbek. Sizlar uchun hamda kuyov jo'ralar uchun ajoyib taronalar. Qani To'ylarda uchrashguncha.